odatni shakllantirishning kamida 40 kunlik davomati kerak bo'ladi. Odatni shakllantirish juda qiyin. Va yoshingiz katta bo'lgan sayin bu qiyinlashib boradi. Yosh bola endi o'sib kelayotgan holga o'xshagan ekan-da. Uni mabodo qiyshayadigan bo'lsa to'g'rilash oson bo'ladi. Katta odam o'sha kattar daraxtga aylanadi, uni qiyshaytiraman desiz, to'g'irlayman desiz, sinib ketadi. Shuning uchun inson ko'pchilik katta bo'lishni tezroq xohlaydi-yu. Men sizni o'rizga bo'lganimda umuman xohlamagan bo'lardim. Kattalar aytsin, hozir kim kimga havas qiladi desa, hamma yosh bolalarga havas qilgan bo'lar. Sababi g'amingiz yo'q, qo'yingiz yo'q, tashvishingiz yo'q. Ota-onangiz bor, ko'pchilikda yo'q bu yerda, yosh kattalarda. Sizda imkoniyat bor, kattalarda mas'uliyat bo'ladi. Juda ko'p sizga havas qilsa arziydigan narsalaringiz bor. Ming afsuslar bo'lsinki, buni ko'pchilik yoshligida anglamaydi. O'tib ketgandan keyin, yo'qotib ketgandan keyin afsuslanib qoladi. Siz uchun hech afsuslanmas uchun borda qadriga yeting demoqchiman. Va katta bo'lish havas qiladigan narsami desa yo'q. Yillar o'tgan sayin sizda bir yomonliklar paydo bo'ladi. Sizni xulqingizda o'zgartirib bo'lmaydigan bir odatlar paydo bo'ladi. Sizda o'zingizni nazoratingiz zaiflashganini sezasiz. Ya'ni nafsingiz sekin-asta o'sib kelayotganini ko'rasiz. Bu juda yomon. Buning uchun yoshlikdan yaxshilik yo'lida, to'g'rilik yo'lida odam o'zini bir hayot tartibini tuzib chiqish kerakda, o'sha bo'yicha yashash kerak. Katta bo'lganda ham keyin qiynalmaydiing. Ikkala enam rahmatlilar ham shu ertalab yozgi kunlari 3, qish kunlari 4-5 da turardi. Bu quyosh chiqishiga hali 2-3 soat bor. Shu 80 ga kirgan odamlar, 70 ga kirgan yosh katta onaxonlarki qanaqa erta turadi deyman, shu turib o'zi ham bir 100 rakat namoz o'qiydi, bir qancha kitob o'qiydi, qancha zikr salovatlarni tugatib bomdod o'qigandan keyin agoratga chiqib ketadi deng, ishlaydi. Men kichkinaman, yoshman. Yosh bolalar energichniroq bo'ladi. Kam uxlasa ham, kam yesa ham ko'p narsaga quvvat yetadi. Men o'zi shuncha uxlab charchab qolaman, yo bo'lmasa damog'im keladi. Nimaga men erta uncha tura olmayman? Enamlar yosh katta, qanaqa turar ekan? Rosa shu savol qiynardi men. Bilsam u turmush tarzi ekan. Hayot tarzi shunaqa. Necha yillik tajribaki o'zi xohlasa ham, xohlamasa ham o'zi soat 3 da turib bu odat bo'lib qolganki, hech og'irligi, malolligi kelmaydi ekan ularga. Keyin men tushunib yetganim, inson yaxshi odatlarni shakllantirib, to'g'ri turmush tarziga ega bo'lsa, yosh nechidan bo'lishdan qat'iy nazar, zo'r hayot yashaydi ekan.